Assalomu alaykum. Milliy telekanali Dudu Gap Talk Show'si yana diqqat markazingizda. Ijtimoiy tarmoqlardagi shov-shuvlar rostmi o'zi? Biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz. Boshladik. Birinchi bo'lib men yuzlanmoqchi bo'lgan inson bu Shavkat Zulfiqor. Ijtimoiy tarmoqlarda aynan mana shu nom bilan mashhur bo'lib kelayotgan va ko'plab bugungi kunda yurtdoshlarimiz tomonidan duo olayotgan blogerlarimizdan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Aynan ular o'z obunachilari bilan 18 soat ichida bir oilani uyli qildilar. Xo'sh, bunga ishonasizmi yoki yo'qmi? Buni hozir sizga ekranlarda qo'yib ko'rsatamiz. Qolaversa, ularni o'zi ham bizga bugun ana shu quvonchini aytib beradi. Hurmat. Azizlar, kecha esingizda bo'lsa, bir sutkada sizlar bilan birgalikda uy olamiz degandik. Muborak, muborak, muborak. Mana bu esa bolajonlarimizga xonalarimiz. Bu esa bizning mehmonxonamiz. Sizlarga kelganda mehmon qilishlik uchun. Azizlar, to'g'risini aytamiz. Shavkat Zulfiqorni biz iltimos qilib chaqirdik. Yo'q, chiqmayman. Qilayotgan ishlarimni xalq bilsa bo'ldi, duo qilsa bo'ldi degan gapni aytdilar. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Bugungi kunda qo'lida qilich ushagan insonlarni qahramon deb emas, mana shunday elni koriga yarayotgan, yaxshilik qilayotgan, yaxshilik ulashayotgan insonlarni haqiqiy qahramonlar deb atasak, menimcha xato bo'lmaydi. Birinchi savol tug'ilyapti-da, 18 soat ichida, to'g'ri, siz sababchisiz, shu obunachilaringiz bilan birgalikda ularni bu ishga chorlagan, ha? Aynan siz bo'lasiz. Qanday qilib uy olib berish mumkin? Qanday qilib bitta oilani shundan xursand qilish mumkin? O'zi rostmi bu gap degan savollar tarqadida. Marhamat. Bu oilani TikTokda efir qilib o'tirganimda, Namanganda onam bayinsa dedi, mushtari qizimiz, shu yetimlik holatdagi qizimiz baho olishgan. Aloqaga chiqdi. Yig'layapti-da. Ovqat ichib o'tirgan ekan. Nima ovqat yeyapsansam, o'sha shirinlagan sho'rva ichida kartishkadan boshqa hech bola yo'q. Tush yerdan keyin qo'limizdan kelgancha ehsonlarimizdan kartadan otib berdik-da, xudo xolasa bir haftalarda boramiz. Va'da bermayman, sababini qilaman, qolgan Allohdan dedim. Toshkent keldim. Aloqaga chiqmayapti. Balki ba'zilar bor, turmucha soq, boqmandalikka bo'lib qolgan turmucha soq. U sator, bu sator aloqaga chiqib jonga tiyadi-da. Keyin biror marta keldingizmi, kelaman dedingiz degan yo'qda. Keyin bir kun ertasi o'tdi, bir inson telefon qilyapti. Haqdor oilangiz bormi? Ozgina ataganim bor edi. Kallamga keldi. Ha, bugun ertaga video olgani boraman. Desam kelib keting deb 1000 dollar berdi. Demak, Alloh shunga borishimni xohlayapti deb bordim. O'sha yerda ishonasizmi, bir kechada shu oilani uyli bo'lishga degan so'zni men xayolimga ham kelgizmagan edim. O'tiryapman, operatorimga ol dedim, o'zlariga ham aytdim. Qo'ldan kelgancha yordam qilaman, sababini qilaman, qolgan Allohdan. Dedim, videoni o'vardik, yo'lda qaytib kelyapmiz. Yo'lda kelyapmiz, operatorim aytib, shu kedagi 20 soat dedingiz. Bu mumkin emas, gapirib qo'ymadikmi, deyapti. O'zim ham xijolatdaman. Mayli, endi bir gap bo'ladi. Lekin tilingizga solganda, mana dilimga solgan, tillarimda shu so'zni gapirtirgan, o'zingiz bilasiz. Odatda shu yerda bitta narsani tushuntirib ketay. Bitta oilada karta ochgan bo'lsa, bank tomonidan 150 milliondan oshiq pul bo'ladigan bo'lsa, bloklab qo'yadi, chunki u oddiy aholi. Nima uchun senga bunaqa summa tushyapti deb? Biz bir bank bilan shartnoma tuzganmiz. O'sha bizga pul tushganda bloklab qo'ymaslik uchun soat 2 da videoni joylayapmiz. Kelyapman kechki payt. Soat 9 da telefonni o'chirib qo'yganman, yoqyapman, SMS tinmayapti. Uje kechki tomon 9 da o'zida 1.5 milliarddan pul o'tib ketdi. Ko'ryapsizmi? Ertasiga bo'layapman, to'xtatdik deb ularga uyda olib berib video joylab pul tushyapsizmi? Mana shu bitta oilani nimasidan 4 milliardga yaqin pul tushib ketdi. 2 sutkaning ichida 4 milliard. Uni orqasidan to'ytepalik sinimiz, eri xotin ikkalasini ham bittadan ko'zi umuman ishlamaydi. Bittadan ko'zi 6 minus, bir-birini yetalab yurishadi. 3 xonali uy qilib berdik. Andijonda bir oilamizga 3 xonali uy qilib berdik. Yangi yo'lda o'zidan yana bitta oilamizga 3 xonali uy qilib berdik. Yuqoricha o'sha bulardagi abitgacha qilingan, undan keyin odamlar qilaverdi-da, iltimos yana uy qilib bering, yana boshqalarga ham qilaver. Ey, to'xtadi desak ham qo'ymadi-da. Uni orqasidan 5 ta oilani uyli qildik.
3 jigar serozga Hindistonga jo'natdik. Qoyil, qoyil qolish kerak albatta. Rahmat. Aynan yaratgan mana shunday yaxshilarni sababchi qilyapti-da, bularni quvonchiga Shavkat, to'g'rimi? Biz hozir kering bularga ham yuzlaninglik. O'zi qanday topdingiz bularni? Sadoqat sinim o'tkayli animal sovuqda kechasi dumaloq video tashladi. Videoni ko'rdimda yig'lab yuborganman o'zim. Qachon ertalab bo'lsa-da yetib borsam deb To'ytepaga uyiga borganman. Bir ahvol sovuq muzda bolalarni ko'rpaga o'rab qo'ygan mayna o'tiribdi-da. Aytib yuraverdim, duo qilib turing bo'ladi, duo qilib turib bo'lardik. Mana bo'ldi, uyli bo'ldi. Yangi uylarga olib kirdik. Bu ona xonimiz bo'lsa, bir somsaxonada somsa yeb o'tirganimda jiyanlar kelgan. Meni bir onam bor, boquvchisi yo'q, turmush o'rtog'i vafot etgan, bolalar yo'q, kelini ikkita navarasi bilan o'tiradi. Uyini ko'rsataman. O'sha uyda ham biz uyusizlikda bizni boqqan degandan keyin mehrim tushib qolib, menga video tashlangchi ko'raman, keyin boraman. Video tashlasam bir ahvol borib, uyini video qilib, xudo xolisa 1.5 oyda 5 xonali yevro remont qilib, olib kirib o'tkazib qo'ygan. Yaxshi insonlar ko'magida. Bu insonni taniganimga 1.5 yil bo'lgan bo'lsa, paytgacha murojaat qilganman. Bo'ldi, senim ertalab yetib boraman, xudo xolisa sharoitingizni ko'rdim dedi, lekin soat 7 ham bo'lmaganda ertalab eshik taqillayapti-da. Shunda ochayapman, bu inson turibdi-da, endi u paytdagi emotsiya ichingizdan o'tayotgan his-tuyg'u faqat o'zimga Allohga ayon. Kutmagan edim shu yerda kelib sharoitimizni o'rganib, nega shu paytgacha murojaat qilmadingiz? Aka, telefonim shunaqa yo'q. Qo'shnimizdan olib murojaat qildim dedim. Keyin o'zlarini yonlaridan pul tashab ketib, shunaqa qilib shu yordam berib kelyaptilar. Keyin telefon qilyaptilar-da, birinchi Sadoqat, uzr so'rayman, sizga uy va'da qilgan edim, imkoniyati bo'lmadi dedi. Keyin mayli aka, hammasi Xudodan. Nima ham dirdim desam, shu gapingiz uchun uy qidiring deyaptilar-da. O'zingizlardan uy qidiringlar. Keyin Xudo xolasa ertaga kelsanglar pul yechib beraman dedilar. O'sha kunni o'zida shu darajada baqirganimdan uchta qo'shnim yugurib chiqibdi, nima janjal bo'lyapti. Janjal emas, yaxshilik. Uyli bo'ladigan bo'ldik. O'sha 8 yillik sarsongarchiligimizga nuqta qo'yiladigan bo'ldi, yaxshi insonlar ko'magida deb damkomlarimiz ham xursand bo'ldi. Hozirgi kunda 3 xonali remontlari bor, hamma sharoiti bor uyga kirdik-da. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi bu quvonchingizga? Xudo xolasa ko'chib chiqqanimizga 3 kun bo'ldi. Oo! Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Rahmat kattakon. Mana shu bolam sababli men ham to'kilib uyim bosib qoladigan ahvolda edi. Xudo menga shu bolani jiyanim sababchi bo'lib eshigimdan kirib kelib qoldilar. Shundoq yuzlardan nur yog'ilib turibdi. Bolam baraka topsinlar. 1.5 oyda menga ham uy qurib ko'tarib, saxovat peshlari bilan yordam qilib nima qilib berdilar. Bizda hozir yana bir lavhamiz bor. Sizni gapingizni isbot sifatida hozir barchaga ko'rsatish niyatidamiz, marhamat. Men uyni ko'ryapsizlar, ahvolini. Juda ayanchli ahvolda. Ko'rib bo'lmaydi bu yog'i ham, shu ikkala tomon ham avariyaning holatda. Haqiqiy miskinlik. O'sha nima deydi, haqdor inson deb o'ylayman. Bolamga minnatdorman. Homiylarni topib menga yordam berganlari uchun. Shu uylarim to'kilib ketay deb bosib qoladigan uylarda yashab yurgan edim. Mana menga shunday uylar qurdirib berdilar. Alloh rozi bo'lsin. Onalar, ularga rahmat. Vodiydan, vodiyli bir odam o'zini o'zlarini ko'rmadim. Nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetqizsin. Tanjonlarni sog' qilsin, umrlarni uzoq qilsin, baland qilsin hamisha. Siz xabaringiz bo'lganmi, qizingiz shu insonni topib TikTokda shunday xabar berganlaridan, yoki qizingiz kelib aytdilarmi, yoki bu Shavkatni keyin ko'rib hayron qoldingizmi, nimalar bo'ldi, aytib bering? Yo'q, bizani xabarimiz bo'lmagan. Biz faqat niyat qilib o'tirardik qizi, farzandlarim bilan hammamiz. Bularni eshikdan kirib kelganlarini ko'rganimizda bizga aytib bera olmayman. Uyli bo'laman deb o'ylamaganman-da. Ular icham uyli bo'laman deb o'ylagan. Necha yildan beri uysiz edingiz? Men 6 yildan beri uysiz edim. Nima sabab? O'g'idam qo'lda katta bo'lgandim. Keyin onam o'tgandan keyin bu men turar joyimiz bo'lmadi, propiskamiz ham bo'lmadi, uyimiz ham yo'q edi. 4 yil poliklinikada yashadik. 2 yil u yoqda bu yoqda ijara yurdik. 4 yil bo'lgandi poliklinikada yashayotganimizga. Xursandman bulardan, rasiyam.
saqlasa yaxshi inson ekanlar, biz uyli bo'ldik. Haligacha ishona olmaymiz. Ertakda yashayotganda yashayapmiz hozir ham. Uylarimiz rasa chiroyli. Rahmat kattakon bulaga. Umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim, duo qilsangiz bo'ldi. Duolaringizni o'zi bu insonni ko'klarga ko'taradi. Oling singlim, bilaman yig'layapsiz, bu quvonch yoshlari, nahotki shu narsa rost bo'ldi degan bir xayollar o'tyapti. Nima uchun aynan Shavkatni tanladingiz? Gapirdim. Assalomu alaykum. Shavkat aka, bizan shoriyatimiz shunaqa. Poliklinikada yashaymiz. Shoriyatimiz og'ir, to'rtta farzandmiz. Oymani asri bo'lganlar. Keyin bo'pti, qizim boraman. Kutinglar dedilar. Ishondingizmi kelishlariga? Yo'q. Ishona olmadim. Bular kirib kelganlarida ko'zimga ishona olmadim. Video chiqaramiz, qizim. Endi u yog'i sizlarga bog'liq. Duo qilib turinglar, inshaalloh Xudo xohlasa yaxshi insonlar ko'p. Uyli bo'lib qolishinglar mumkin, qizim. Men oddiy sababchisiman. Allohdan so'ringlar dedilar. Keyin telefon qilib qoldilar. Bir kunda 18 soat ichida niyatinglar amalga oshishi haqida hattoki xayolingizga ham keltirmagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, narsa kelmadi. Telefon qildilar. Sizlar uyli bo'ldinglar dedilar. Yig'lavordik o'shda onam ham o'zlarini bo'lsolmadilar, yig'lavordilar. O'zingizlarga yoqqan uyni tanlanglar, chiqib qidiringlar, topinglar dedilar. Hattoki o'zingizlarga yoqqan, o'zingizlarga ma'qul kelganini tanlanglar. O'zingiz tavsiya qilmayapsiz. Shunda ham o'zingizlarga qo'yib beryapti. Ha, o'zimizga qo'yib berdilar. Topinglar, qidirib o'zingizlarga yoqqanini topinglar dedilar. Keyin biz qidirib topdik. O'zimiz ishona olmadik. Uyiga kirib kelganimizdan keyin nohotki mana shu uy bizani uyimiz bo'lsa. Qancha bo'ldi? Ko'chib chiqqaninglarga? Ko'chib chiqqanimizga bir 15 kunchami bo'lib qoldi. Adashmasam. Endi ko'nikdinglar, bu bizaniki degan fikr paydo bo'ldimi? Hozir yashayapmiz. Sog' bo'ling. Shavkat, aytingchi, bilaman deb mana ijtimoiy tarmoqlarda shu holatlarni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz, qiynalganlar juda ham ko'pdi, ya'ni yordam so'raydiganlar ko'p sizdan. Ularni qanday saralab olyapsiz yoki bo'lmasam dilingizga solyaptimi aynan mana shu insonga yordam qilgin deb? Qanday bo'ladi bu saralash jarayoni? Mahalladan so'rayman, mahalla komiteti, keyin qo'ni-qo'shnilar, keyin birinchi video tashlayman, chunki meni ham ishim ko'p. Oilani borib surishtirib, ham buni qilib, keyin olamiz. Bulardikini ham o'sha bo'ldi, o'zlar topdi, o'sha salkam 1 milliardga yaqin mebeli, sebulu, hamma yo'llar bilan meni rasmlarimni olib chiqib, hamma yo'lda aylantirishdi meni mashinaga deb. Tushunyapsizmi? Juda katta shov-shu bo'lib ketdi orqasi. Keyin borib mahalla raisini hammasini olib chiqib, isbot dalilligacha buni to'ralasi ham o'zini bolasligi uchtasi, bittasini bahvoganligi. Bular u yangi yo'l bozorlarida musulxonalarda yashab yotishgan. Mana shu ayol necha yoshda bo'lasiz? Men bir opa deb yuribman. Mendan 1 yosh kichik ekan, 87-yil ekan, men 86-man. Men buni opa deb yuraveraman. G'am yezib qo'ygan. Tushunasizmi, kartishka olmalar ko'tarib, yangi yo'l bozorga borsangiz, isbot daligacha odamlar gapirib beradi. Haqiqiy xohli oilani olib chiqdingiz, fitnachilarga ishonmang. Albatta, yaxshilik bo'lgan joyda mana shunday gaplar ham bo'ladi-da. Shuning uchun eng asosiysi shu gaplardan xafa bo'lib, bo'ldi endi men bu ishni qilmayman demaganingiz uchun sizga rahmat, Shavkat. Davom etamiz. Juda ham xursand bo'layapman. Bilasizmi, odam birovga o'zi kichkinagina sovg'a bersa, u odamni xursandchiligini ko'rsa, maza qiladi-da, misol uchun. Sizlar bugun juda ham katta sovg'alar beryapsizlar-da. Qo'llaridan kelgan bir bular kutmagan, bular hattoki xayoliga ham keltirmagan, lekin har doim yaratganga ishongan va umid bilan o'tirgan insonlarga yashash uchun umid beryapsizlar. Menimcha, bu sizlardagi holat uncha-muncha narsaga teng kelmasa kerak deb o'ylayman. Hozir men ko'rib, men eshitib maza qilyapman buni. Demak, ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetib bormoqda ekan. Azizlar, yaxshilar ko'paysin deymiz. Mana shunday insonlar ko'p bo'lsin, ularni safi kengaysin deb qolamiz. Bilasizmi? Oradan yillar o'tib, 10 yil, 20 yil, 30 yil o'tgandan so'ng bugungi kunda qanday poyabzal kiyganingiz yoki bo'lmasam sochingizni qanday turmaklaganingiz yoki qaysi brenddan kiyinganimiz ahamiyatsiz bo'lib qolar ekan. Ahamiyatlisi, bu dunyoda nima ish qildik? Kimga qanday yordam bera oldik? O'zimizdan keyin nima qoladi? Nima qila oldik degan narsalar ahamiyatli bo'lar ekan. Albatta, bu narsani hamma ham tushunib yetavermaydi. Umid qilamizki, aynan bugungi ko'rsatuvimiz ko'pchilik uchun yaxshi bir ibrat bo'ldi. Xulosani yana
o'zingizga qoldirdik. Omon bo'linglar sizlar.